Boyagi arzon Yavani o'zim oxiri qilayotgan bo'ldim. Краска bunaqa бордовый, перламутровый bo'ldi. Hozir chang bo'lyapti-da. Ramalar sepildi. Hozir asta quyosh bo'lib qoldida, asta qilayotgandim. Farasi, motor 200 lik, четырехтактный, klapanli, oldi spoiler, сиденька lar чехол bo'ladi. Motorni valviga bitta люфт bor ekan, val almashadi, шестерёнка lar, короче, motor полностью bo'ladi, сухари, мухари lar almashadi, сальник, подшипник, gilza yuviniladi. Bu yerga ham mototsikllarni bir ko'rsatib o'tib ketay. Buni birdaniga shu tiralgan joylarini aytib ketaman. Minskcha eski texpasporti bor, полностью, на ходу ishi yo'q, 4,5. 3,5. Motor 5, bag'i 2mi, 3mi, xudo biladi. 8,5. O'zimni Minskcham. U ham bunaqa основной. Shu.